umra kana bolsun. Oğlum bazarlar cızak bolsun, ömürler uzak bolsun. Allah'ım yaşığının aldan arı bolsun, Hıdır babam dar bolsun. Aman canımın koşça karısın. Buna bugün amız atacağımız hem aşkım şu yaşları ne işlersin koruyorsun. Yüz kırışlık olsun, sağlık olsun, salamat olsun. Hem ben de sağlık salamat olsun. İman kızımızın katta kızı olsun. Katta bulsun kıza ya. Yaşımızdan aşık, aşık yiyorsun. Şunday bulsun kıza ya. Okunuşlu kana bulsun kıza ya. Hizmet kısmına kıyım başlamayacağım. Allah'ım yurtumuz tınç bulsun. Hem ben de uyuna sağlık salamat olsun. Hoş geldiniz. Çabba. Mustafa, cimen çıkarar sabah. Şunlar azatı var iyi. Ne bu çıkar? Sizin ev var mı? Ne dedi? Kötü Abdülaziz, Mumin, Bilal, Osman, Cömert.
Yaxshiliklarga qo'shilganlar qarsigacha olib qo'yasizlar azizlar. Rahmat, rahmat. Ilohim, Xudo xolasa kelasi yillarga mana Soliha Banoga qo'shilib, mana Xudo xolasa egizak farzandlar hamma-hammasi katta bo'lsin. Bu qizimizni ham tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Umri uzoq bo'lsin ilohim. Baxti butun qiz bo'lsin. Assalomu alaykum aziz onaxonlar, opa singillar. Mana shu Anvar akamiz hamda Zuhra opamiz xonadoniga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Ikkala tomondan kelgan quda-quda boylar, hamma-hammalaringizga qo'shaloq to'ylar muborak bo'lsin. Qani yangi poshchalarimiz, kelinimiz tayyor bo'lsalar, marhamat. Kelin yor-yorlar sadosi ostida kelin poshchamiz Gulniraxonni marosimimizga taklif qilamiz. Ko'rishadigan bu jonlar, amma xolalar, qarindosh urug'lar, yangi jonlar va qo'ni-qo'shnilar, ko'rmanalar bilan tayyor bo'lib turasizlar. Hech kim shoshilmasdan chiroyli bo'lib kelinimizni salomlarini qabul qilasizlar. Marhamat azizlar, qarsaylar bilan, yaxshi kayfiyatlar bilan kelin poshchamizni kutib olamiz. Qarsa chalib qo'yamiz.
hammalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Mana kelin poshshamiz Gulmiraxon chiroyli kelinlik liboslarida hammaga kelinlik salomlarini taqdim etish uchun tayyor bo'lib turdilar. Kelin poshsha, kelinlik unvoningiz muborak bo'lsin. Xudo xolasa kelasi yillarga onalik baxti ham nasib ro'zaylashini mana shu chillaxonada so'rab qolamiz. Demak, ko'rishadigan bu jonlar, amma xolalar, hamma tayyor bo'lsa, biz kelin salomimizni boshlaymiz. Avvalo shu kunlarga yetkizganiga Allohga shukrlar qilib, yaratgan egamga salom qilib qo'yasiz. Ana undan keyin payg'ambarlarga, ana undan keyin mana bir-biridan chiroyli bo'lib o'tirgan bu jonlarimizga, amma xolalarga birin-ketin salomlaringizni taqdim etasiz. Demak, biz kelin salomni boshladik azizlar. Marhamat. Yes.
Salam.
joni, kerak bo'lsa joni qo'shib qo'yasiz, opa singildek bo'linglar. Ko'ylaklar yarashgan, hamma ishda qarashgan. Salom salom, kelin salom, ovsin joniga salom. Qabullanglar ovsin joni, sizga kelindan salom. Shunday ko'rishib ko'tarib qo'ying sizga o'xshagan bo'lsa. Opa singildek bo'linglar, qani kerak bo'lsa joni. Ikkalaringiz opa singildek bo'lib yilib yugurib qaynota qaynonaning duolarini oladigan bo'linglar. Ko'tarib qo'ying. Qani ketdik. Osmondagim oydayim, to'lib toshyapmiz qo'ylayim. Salom salom, kelin salom, olsin joniga salom. Qabullanglar olsin joni, sizga kelindan salom. Qo'shnilarga salom qo'yasiz, ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Va o'zingizlar kelinglar. Qorrasini dol qo'ygan, o'n yo'ziga xol qo'ygan, to'yda yilab yugurgan, olsin jonlarga salom. Qabullanglar, olsin jonlar sizga kelindan salom. Qaysingizlar? Ha, kelinglar, qaysingizlar? Undan keyin qo'shni jonlar. Thank you.
hozir pochchalaringizni ham shu yerda ekanlar, hamma-hammalar pochchalaringizga ham salom qilib qo'yasiz. Mana shu yerdan o'tgan akalarimizni ham arvohlari shod bo'lsin. Ularga ham Salohiddin akamizni ham arvohlari shod bo'lsin. Ruhlari shod bo'lsin, joylari jannatdan bo'lsin, qolganlari hammasi salomat bo'lsin. Shularga ham endi ramziy ma'noda salom qilib qo'yar ekansiz. Ilohim oxiratlarini Alloh obod qilgan bo'lsin. Pochcha jonlaringizga salom qilib qo'yasiz. Pochcha jonlarimizni ham jonlari omon bo'lsin. Pochcha jonlar kelishadimi? Pochcha kimsizlar? Keling sizlar pochcha jonlar. Kelinni salomlarini qabul qilib olinglar. Ilohim sog' bo'linglar. Kekang deganda kekang, hay yigitlar chidada kekang. Kekang deganda kekang, yigitlar chidada kekang. Kiygan kiyimlari bashang, pochchalariga salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabullaylang pochcha jonlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom, pochchalariga salom. Qomatlari bobasta, qosh ko'zlari payvasta. Qomatlari bobasta, qosh ko'zlari payvasta. Qabullaylang pochcha jonlar, sizga kelindan salom. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabullaylang pochcha jonlar, sizga kelindan salom. Salom salom kelin salom. Hamma-hammalaringizga salom. Ko'p yashang, baxtli bo'ling ilohim. Pochchalaringiz yumush bilan ketgan ekanlar, yangalarimiz yetkazib qo'yishadi. Qolaversa mana tasvirlarda ham ko'rib olishadi. Rahmat, sog' bo'linglar. Uydagi Baxtiyor akangizga ham alohida salom qilar ekansiz. Joningiz omon bo'lsin. Kelin shu yerda Baxtiyor akasiga har kuni ertalabdan salomlarini taqdim etadilar. Baraka topinglar, qo'sha qaringlar. Kelin poshshamiz sarpolarni almashtirib chiqishlari uchun ruxsat beramiz. Umringizdan baraka toping. Davronjon bilan qo'sha qaringlar. Ser farzand, ser davlat bo'linglar. Hamma-hammani shunaqa yaxshi kunlarga yetkazsin. Bugun qo'shaloq bayram. Mana shu xonadonni jajji nevaralari, eng shirin toylari, Soliha bonani tug'ilgan kunlari ekan. Ularni ham ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Adashmasam 3 yil avvalmikin, 4 yil avvalmikin shu yerda 3 yil avval kelin salomlarga kelgan edik. Xursandmiz mana shu chillaxonada niyatlar qilgan edik, chaqaloqlar tug'ilsin deb. Mana shu shirin toylar mana bugun 2 yoshga to'libdilar. Hayajonlarini tortlari bor ekan, shirinliklari bor ekan. Chevaralarni mana suyib o'tirish hamma-hammamizga Xudo xolasa nasib ro'z aylasin. Mana shirinligimiz tug'ilgan kunni shirinliklari keldi. Qani maxsus taronalar bilan. Ilohim umri uzoq bo'lsin.
Xudo xolasa ketidan yana shirin shakar farzandlarni Alloh bersin. Yangi kelin kuyovlarimizga ham Alloh farzand bersin kelasi yillarga. Xudo tomonidan kelgan mehmonlarimiz qo'shmishlarni ko'tarib, karnaylatib, surnaylatib, beshiklar olib kelish nasib qilsin. Umr uzoq bo'lsin ilohim. Qani shamni o'chiramizmi? O'chirdi, Katta bo'lsin ilohim. Hayot shunday shirinliklar kabi shirin bo'lsin. Ana to'rni o'zi kesyapti aqlli qiz. Dastyor qiz bo'lsin Xudo xolasa, umr uzoq bo'lsin. Qarsalarni chalib qo'yamiz. Hammani shunday yaxshi kunlar yetkazsin. Otasini haqiqiy nevarasi ekan, ko'z tegmasin. Muborak bo'lsin tug'ilgan kunlar. Anvar akamiz bilan Zuhra opamiz endi bitta raqsga tushirsak bo'ladimi nevaralari bilan? Qani ketdik. Ammo jonu xolajonlar hamma hammani raqsga taklif qilamiz. Bilam rabudi, kuyor diyor.
nam namisha xandon qudam hamesha darda ketdi ayanda toy tantana qolar yurib yo'zlarim davrani zul qizdirib qo'ylab ko'ring do'stlarim turda turgan opajonlarimiz yakalarimiz kelinglar qani qo'xon ayollari olsinlar ha hop xudo tomonidan kelgan mehmonlar shu xudam qiladi sakra hop keling bo'ldimi qani davrimiz qilamiz hey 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 olsinlar yangalar qani kelinglar vaqtlar Harekette yandı can popası.
mana shunday tinch yurtda sog' salomat bo'lib, chiroyli ko'ylaklarni kiyib, maza qilib raqsga tushib yurganga nima yetsin. Ilohim shu tinch yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Mana shu raqsga tushayotgan oyoq qo'llaringiz dard ko'rmasin. Xush kelibsiz mehmonlar. Biz qo'shiq aytdik. Siz maza qilib raqsga tushdingiz. Bu arada kelin poshamiz yangi jonlari bilan bir necha bor bir-birdan chiroyli liboslarda hamma-hammaga kelin salomlarini taqdim etib turdilar. Ilohim umringizdan baraka toping. Davronjon bilan qo'sha qaringlar. Ser farzand, ser davlat bo'linglar. Mana shu tushgan joyingizda to'p qo'yib, pala yozib, hamma havas qiladigan baxtli kelinlardan bo'lishingizni yaratgandan so'rab qolamiz. Mana shu salomlarni o'rgatib turgan yangi jonlariga ham rahmat. Ilohim sizni ham joningiz omon bo'lsin. To'ylar qilganlaringizda kelin poshamiz kuyov bilan xizmatda bo'lsinlar ilohim. Ko'p yashang. Mana shunday chiroyli yurtda, mana shunday faizli xonadonda duolarni qilib o'tirgan mana shu yerdagi bu jonimizni ham jonlar omon bo'lsin. Enajon, yana bir bor nevara kelinlar muborak bo'lsin. Chevaralar muborak bo'lsin ilohim. Xudo xolasa mana shu farzandlardan nima umidlaringiz bo'lsa hammasiga yeting ilohim. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. O'ynang onam degan qo'shiqqa bir o'ynab bering enajon. Mana shu yerda o'tirgan bir enajonlarimiz bilan bir oyoqni chikyolini yozinglar azizlar, onajonlar. Oyoq og'rimaydi raqsga tushganda. Kelin poshamiz yana sarpolarini almashtirib chiqishlari mumkin. Qani onajonlarim. Oh!
aylanada yaxshi bo'ladi. Qon aylanish yaxshi bo'lganda keyin kayfiyat yaxshi bo'ladi. Kayfiyat yaxshi bo'lganda hamma ishlarimiz a'lo bo'ladi. Doimo shunaqa yaxshi kayfiyat sizlarga yor bo'lsin. Hech qachon nima deydi, tanalaringiz dard ko'rmasin. Zuhrapa havasim keldi. Mazza qilib o'ynab, shunaqa bo'lib doim shunday yuring. Nevaralaringiz ko'p bo'lsin. Doimo shularni qurshovida akam bilan qo'sha qarib, bu yoqda yangi qudalar bilan qudachilik miyellikka bo'lib, ilohim bordi keldi yo'qolmay, opa singilday bo'lib doim sog'salomat o'ynab kulib yuring. Mana shu chillaxonadagi eng chiroyli niyatlarimiz, tilaklarimiz
faqat siz uchun. Alloh o'zi dilingizdagi, tilingizdagi hamma yaxshi niyatlarga yetkazsin. Xush kelibsiz mehmonlar. Endi oshlarim lanch bo'lib ketmasin, ha. Kelin poshamiz ham to'lqib qolmasinlar. Hali endi boshlandi, xudo xolasa hayot. Ilohim, kattalarni hurmat qilib, kichiklarni izzat qiladigan bo'ling. Hamma mana shu qayin yurtni hurmat qilib, duolarini olsanglar, xudo xolasa hayot sizlarniki. Bilmaganingizni endi sekingina so'raysiz, bilganingizni o'zingiz astagina yana so'rab qilasiz. Bilmay qolsangiz kechirasiz, voy xo'p bo'ladi deb tursanglar, xudo xolasa hayot sizlarniki. O'zi hozirgi yoshlarimiz uchun hamma sharoit bor. Faqat yashash kerak, ozgina sabr qilish kerak, shukr qilish kerak. Xudo xolasa eng baxtli oilalardan bo'lasizlar degan umiddamiz. Ilohim baxtli bo'linglar. Kelin tushgan uyni chillaxona, chillaxona Murodxona deymiz. Mana shu Murodxonada aytilgan duolar ijobat bo'lsin inshaalloh. Enajonlarimizdan bitta duo olsak-da, ana undan keyin hamma-hammani ichkariga taklif qilamiz. Xush kelibsizlar. Qani kim duo qiladi? Qani bu jonimiz? Keling enajon, iloying jonlaringiz omon bo'lsin. Tanangiz hech qachon dard ko'rmasin. Mana 3 yil oldin ham mazza qilib raqsga tushgandingiz. Xudo xolasa kelasi yillarda ham, beshik to'ylarida ham bardamgina bo'lib, hamma-hamma mehmonlarga, to'ylarga o'zingiz boshqarish bo'ling ilohim. Keling. Marhabajon, xizmatingizga rozi bo'lasiz qizim. Sizni ham qizingiz mana shunday to'ylarga nasib qilsin sizga. Ne beraber, çe beraber. Mana şunday bir el üstüde yürüpsiz. Hemişe martabanız olur bolsun kızım. Mana siz aytgan tilekleriniz inobat jobat bolsun degen yoshlar qo'sha qarasin. Uvali juvali bolsun. Sir farzan sir davlat bolsun. Mana şu kızımız mana şu xonadagi kelin emas qiz bo'lib kelsin. Zuhra kelinim de kızı yok. İkide kelinim hem kızım deydi. Mana kelinimga gap yo'q. Shunda yaxshi ko'radi nevara kelinlarini. Xudajonlar sizlar hech ham ko'ngillaringizni buzmanglar. Qizlaring yaxshi xonadonga kelin bo'ldi. Yaxshi kuyovlaring bor. Juda ham aqlli, chiroyli. Uman havas qiladigan oila bu. Xudo xolasa sizlar ham mana shunday havas qiladigan oila bo'lasizlar. Yanagi yil yanagi shu paytda Qudajon qani esingizda tursin, ha? Qo'shaloq beshik olib kelasiz Hasan Husanlarga. Xuddi shunday qilib o'ynab beramiz. Nasib qilsin. Anvarjon ham mana martlik qilib juda chiroyli to'y qildi. Kechagi to'y ham chiroyli bo'ldi, bugun ham. Men hali kelin salomni bu darajada chiroyli o'tganini hammaniki ham o'ziga yaxshi-ku, lekin guvohi bo'lmaganman. Ilohim hamma niyatiga yetsin. Mana shu yerda, mana yaxshi kunga, yaxshi niyat bilan kelganlarni hammasi murodiga yetsin. Uylari to'yxona, murodxona bo'lsin. Havas qilganlar havaslanib yetsin. Ilohim, kim nima niyat qilgan bo'lsa, o'ziga ham mana shu niyatlari hamroh bo'lsin. Yoshlar qo'sha qarisin, kam bo'lmasin. Eli yurtga, vatanga xizmat qiladigan barkamol avlodlarni voyaga yetkazsin. O'g'illi, qizli bo'lsin. Bir tomonda Hasan yig'ib, bir tomonda Husan kulsin. Zuhra bilan kelinayim ikkita beshikda orasida avora yu sarson bo'lsin. Mana shunday chiroyli tashvishlar hech kimni tark etmasin. Chiroyli tashvish hammangizga nasib qilsin. To'ylar ko'ringlar, g'am ko'rmanglar, kasal bo'lmanglar, og'rimanglar. Uzoq umr ko'rib, hammangiz bola chaqangiz bilan baxtli, taxtli bo'lib, uylaringiz to'yxona, murodxona bo'lib, niyatlaringizga yetib. Meni ukamni bolalariga ham yaxshi niyat bilan kelibsizlar. Shu 2 yoshda qo'sha qarishiga bitta o'min qilasizlar. Amin. Iloha amin. Rahmat xolajon, joningiz omon bo'lsin xolamga ham. Hamma tilaklar mana shular hamrohingiz bo'lsin ilohim. Alloh hamma niyatlaringizga yetkazsin. Xush kelibsizlar mehmonlar. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Shu oilaning ustunlari bo'lgan erkaklarni ham jonlari omon bo'lib, topganlariga Alloh halolidan, barakasidan berib, shunday yaxshi kunlarga ishlatishlik nasib qilsin. Bizni qilgan xizmatimizdan, tasvir chukalarimizni qilgan xizmatlardan rozi bo'linglar. To'ylarda yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar. Qizalog'imiz ham katta qiz bo'lsin ilohim, umri uzoq bo'lsin, baxti butun bo'lsin. Yor-yorlar sadosasida kelin poshamizni go'shangalariga kuzatib qolamiz. Keyinroq esa fartuklarni taqib oshxonalariga. Baxtli bo'linglar, xush aqlinglar. Sog' bo'linglar. Salom.